Bosh to'lovlarsiz Damas hamda Labo avtomobillari. Xo'p, boshlang'ich to'lovsiz 20 tadan ziyod bo'lgan katta assortimentdagi Damas hamda Labo avtomobillarini ko'rishinglar mumkin. Mashinalarimiz 2021-yildan 2025-yilgacha ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar. Labolarni, Damaslarni assortimentiga bitta baho berasizlar, bitta like bosib ketasizlar. Xo'p, ikkita Labomiz ham bor, 2023-yilda ishlab chiqarilgan, juda ham ideal holatda. Bankka bir so'm boshlang'ich to'lov qilmaysizlar. Xo'p, Damazlarimiz ham bor. Ko'rib turibsizlar, orqa qatorda ham Damazlarimiz bor. Xo'p, bularga ham bankka bir so'm boshlang'ich to'lov qilmaysizlar. Xo'p, faqatgina nomer xarajatiga, o'rtoqlar, 200 dollardan 500 dollargacha pullaring bo'lsa, qaysi viloyatdan kelishinglardan qat'iy nazar, 200 dollardan 500 dollargacha pullaring bo'lsa, bizdan Damas hamda 200 dollardan 500 dollargacha pullaring bo'lsa, mana shu yerda ko'rib turgan barcha Damas hamda Labo avtomobillarini xarid qilishinglar mumkin. Xo'p, mashinalarimizni oliy to'lovlar Telegram kanalimizda bo'ladi. Telegram kanalingni qayerdan topamiz deganlar uchun, o'rtoqlar, Telegram kanalim Instagram, Telegram kanalim Instagram profilimni, Telegram kanalim Instagram profilimni mana shu qismiga bitta bosasizlar va Telegram kanalimga kirasizlar. Telegram kanalimizda mashinalarda oliy to'lovlari, rasmlari, videolari, batafsil ma'lumotlari bo'ladi, o'rtoqlar. Bemalol Telegram kanalimga kirib, barcha ma'lumotlardan olishinglar mumkin, o'rtoqlar. Xo'p, bizni bilan bog'lanolmayotgan mijozlarimiz uchun telefon raqamlarimiz bor. Telefon raqamlarimizni yaxshilab ko'rib olinglar. Barcha ma'lumotlarni telefon raqamlarimizga telefon qilib, barcha ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Telegram kanalimga o'tib olsanglar, ishlaring tez va oson bitadi. Operatorlarimizning nomerlari bor. Aloqaga chiqinglar. Katta assortimentda bo'lgan Damas hamda Labo avtomobillarini xarid qilishga ulgurib qo'yinglar. Xudo xohlasa, sizlarga ham mana shunaqa idealniy mashinalar nasib qilsin, o'rtoqlar.